jigar sirrozini yettita asosiy belgisi haqida gaplashib o'tamiz davolash choralari haqida gaplashib o'tamiz bu yettita belgidan boshqa belgilar ham mavjud lekin asosiy yettita belgini hamma bilishi shart birinchi sirroz o'zi nimaligi haqida to'xtalib o'tamiz tsirroz bu o'sha sog'lom jigar hujayralarini ma'lum bir taksinlar yoki infeksiyalar natijasida yallig'lanish jarayoni natijasida o'ringa o'rin sog'lom hujayralar o'rniga biriktiruvchi to'qima o'sib ketishi bu jigar tserrozi deb ataladi jigar hujayralari halok bo'lishi bilan birga jigar o'z funksiyasini yo'qotishni boshlaydi eng qizig'i jigarda qayta tiklovchi hujayralar ham mavjud bu hujayralar har doim uyquda bo'ladi qachon bu hujayralar ishlashni boshlaydi agar jigarda o'sha ma'lum bir taksinlar natijasida alkogol natijasida yoki chekish natijasida nikotin ta'siri jigarga ta'sir qilishi natijasida yoki yomon ovqatlar iste'moli natijasida yoki o'sha jigarga ta'sir qiluvchi dorilarni nazoratsiz iste'mol qilish natijasida jigarda yallig'lanish jarayoni kechadi bu yallig'lanish jarayoni uzoq muddat davom etadigan bo'lsa surunkali gipatit rivojlanadi aynan shu paytda o'sha qayta jigarni tiklovchi hujayralar ya'ni miofibroblastlar ishlashni boshlaydi bu hujayralar kombinativ ravishda ikki xil moddadan tashkil topgan ulardan birinchisi qisqaruvchi hujayra ikkinchisi esa kollagen ya'ni biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan bo'ladi bu ikkita modda natijasida jigar o'zini o'zi uzı tiklashni boshlaydi lekin baribir o'z funksiyasini baribir tiklay olmaydi har kuni normada jigardan bir litrgacha o't suyuqligi ishlab chiqariladi bunday vaziyatda esa o't suyuqligi ishlab chiqarilishi kamayadi bu esa ovqat hazm qilishda muammolar keltirib chiqarishi mumkin bulardan birinchisi bu o'sha organizm uchun foydali bo'lgan yog' kislotalari omega uch yog' kislotalarini so'rilishida muammolar keltirib chiqarishi mumkin bundan tashqari yog'da yuruvchi vitaminlar ya'ni vitamin a d e k vitaminlarini so'rilishi buziladi va bundan tashqari xolesterin almashinuvi ham buziladi va buning natijasida ateroskleroz jarayoni rivojlanishi yanayam rivojlanadi bundan tashqari o't suyuqligi bilan regulyar ravishda har kuni taksinlar organizmdan chiqarib yuboriladi agar o't suyuqligi kam ishlab chiqariladigan bo'lsa tabiiyki organizmda ya'ni jigarda o'sha taksinlar yig'ilib qolishni boshlaydi vitamin a kamayadi dedik va buning natijasida terida va ko'rishda muammolar kelib chiqadi va bundan tashqari temir moddasi almashinuvida ham muammolar kelib chiqishi mumkin o'ta og'ir ravishda anemiya yoki aksincha jigarda ko'p miqdorda temir moddasi yig'ilib qolishi mumkin bu o'sha jigarni ahvolini yana ham og'irlashtirishiga olib keladi jigar oqsil ishlab chiqaruvchi organ hisoblanadi ya'ni o'sha organizmga to'xtovsiz ravishda ko'p miqdorda albumin moddasi ya'ni oqsilni ishlab chiqaradi bu albumin organizmga nimaga kerak organizmda qon bosimi arterial qon bosimidan tashqari ankotik qon bosimi ham mavjud aynan shu ankotik qon bosimi albumin hisobiga kelib chiqadi agar organizmda albumin miqdori kamayib ketadigan bo'lsa qondagi suyuqliklar ya'ni o'sha qon tomirlarida oquvchi suyuqliklar qon tomiridan tashqariga chiqib ketadi bu degani butunlay organizmdan tashqariga chiqib ketmaydi ya'ni organizmda o'sha bo'shliqlarga ya'ni qorin bo'shlig'iga yoki plevra bo'shlig'iga yoki boshqa bo'shliqlarga suyuqlik yig'ilishni boshlaydi natijada o'sha siz bilgan astsid ya'ni qorin bo'shlig'ida juda ham ko'p miqdorda suyuqlik yig'ilib qolishi mumkin endi esa o'sha jigar serrozidagi yettita belgi haqida birma bir gaplashib o'tamiz bulardan birinchisi bu peshobni to'q rangga kirishi jigarni asosiy funksiyalaridan biri bu eritrotsitlarni qayta ishlash jarayoni hisoblanadi agar bu jarayon jigarda buziladigan bo'lsa peshob to'q rangga kiradi ikkinchisi esa bu odamni xarakteri va kayfiyatini o'zgarishi bunga nima sabab bo'ladi bunga asosiy sabab bu ammoniy ionni organizmda yig'ilib qolishi ammoniy ioni organizmda yig'ilib qoladigan bo'lsa bosh miyada ham yig'iladi bu o'sha bosh miyaga toksik modda hisoblanadi va bosh miyani yallig'lanishiga olib kelishi mumkin ya'ni ensfalopatiya rivojlanadi buning natijasida o'sha xarakter va kayfiyat o'zgaradi bunday vaziyatda vrachlar bemorlarga laktuloza buyurishadi bu laktuloza moddasi ammoniydan ammiak hosil bo'lishiga olib keladi ammiak ammoniydagicha organizmga toksik ta'sirga ega emas uchinchi belgi esa bu astsid bu haqida sal oldin gaplashib o'tdik qorin bo'shlig'ida juda ham ko'p miqdorda suyuqlik yig'ilib qoladi bu semirish emas ortiqcha vazn emas yoki qorin bo'shlig'idagi yog' emas bu o'sha qorin bo'shlig'idagi suyuqlik hisoblanadi to'rtinchisi esa bu sariqlik ko'rinib turgan shilliq qavatlarda ya'ni ko'zdagi yoki og'iz bo'shlig'idagi shilliq qavatlar va bundan tashqari terida o'sha organizmda to'g'ri bilirubin oshib ketgani hisobiga sariqlik paydo bo'ladi beshinchi belgi esa aynan shu to'rtinchi belgi bilan bog'liq belgi hisoblanadi bu o'sha to'g'ri bilirubin oshib ketgani hisobiga terida qichishlarni paydo bo'lishiga olib keladi oltinchi belgi esa bu charchoq hissi qancha uxlasangiz ham foydasi yo'q va eng oxirgi yettinchi belgi esa bu o'sha qorinni yuqoriga o'ng tomonda diskomfort paydo bo'lishi ya'ni o'sha jigar sohasidagi diskomfort endi esa davolash choralari haqida gaplashamiz nima qilish kerak birinchi navbatda o'sha sirrozga olib kelgan omillarni yo'qotish kerak misol uchun agar alkogol natijasida sirroz kelib chiqqan bo'lsa alkogolni yo'qotish kerak va agar insonda gepatit bo'lgan bo'lsa va buning natijasida sirroz rivojlangan bo'lsa gepatitni davolash agar inson uzoq muddat o'sha jigarga ta'sir qiluvchi dori vositalarini nazoratsiz iste'mol qiladigan bo'lsa albatta buni ham nazoratga olish kerak keyingi davolash choralariga keladigan bo'lsak bu tutka tara deoksi kislota bu o'sha o't suyuqligini tuzlaridan tashkil topgan qo'shimcha modda hisoblanadi bu haqida juda ham ko'p ilmiy ishlar olib borilgan va o'z isbotini topib kelgan hozirgi kunda bu o'sha jigar sirrozini davolashda qo'shimcha modda sifatida ishlatilib kelinadi serrozda yog'li jigarda yoki jigar fermentlari oshganda bu modda yaxshi effekt beradi chunki bunga asosiy sabab o'sha jigar orqali o'tadigan o't ut oqimini qanchadir miqdorga yaxshilaydi bu moddani bizning sharoitda topish qiyin bo'lishi mumkin videosida ostida alohida ssilka belgilab qo'yganman o'sha yerdan kirib topib ko'rishingiz mumkin kunlik doza yetti yuz ellik milligramdan bir yarim ming milligrammni tashkil qiladi va bu dori vositasini ovqatdan oldin och qoringa iste'mol qilgan ma'qul bu modda butunlay tsirrozni davolab yubormaydi lekin qanchadir qismga inson o'zini holatini yaxshilashi mumkin keyingi moddani nomi bu tokotrianollar bu modda o'sha vitamin y tarkibiga kiruvchi maxsus moddalar hisoblanadi bu takoferollardan 50 barobar kuchli moddalar hisoblanadi va bu haqida ham juda ham ko'p ilmiy ishlar olib borilgan va tajribada bu o'z effektini berib kelgan agar internetga googlega toko trianollarni serrozdagi effekti deb yozadigan bo'lsangiz ma'lumotlar kelib chiqadi bular bilan tanishib chiqishingiz mumkin kunlik doza bu moddada ham uch yuz milligrammni tashkil qiladi bu moddani ham ovqatdan oldin iste'mol qilgan maqsadga muvofiq aytib o'tilgan moddalardan tashqari eng asosiysi bu ovqatlanish tartibi hisoblanadi interval ochlik ya'ni o'sha ovqat orasida juda ham ko'p miqdorda pauzalar bo'ladigan bo'lsa autofagiya rivojlanishiga olib kelishi mumkin autofagiya bu o'sha nosog'lom hujayralar yoki o'lik hujayralarni yo'qotib o'ringa o'rin yangi hujayralarni paydo bo'lishiga olib kelishi autofagiya va intervalli ovqatlanish haqida telegram kanalimda chuqurroq ma'lumot berganman telegram kanal sсылкаsini video ostida belgilab qo'yaman kirib tanishib chiqishingiz mumkin aytib o'tilgan davolash choralari sirrozni butunlay davolab yubormaydi serrozni asosiy davolash choralari butunlay boshqa dorilar bo'lishi mumkin bu o'sha dorilarni alternativa hisoblanmaydi bu moddalarni va davolash choralarini albatta davolovchi vrach bilan maslahatlashgan holda keyin qo'llagan ma'qul bugunga shular edi agar sizga video foydali bo'lgan bo'lsa layk like qo'yishni unutmang savollar bo'ladigan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring sog' bo'ling